Hozirda Afrika cho'chqa grippi deb nomlanuvchi kasallik Xitoy, Vyetnam, Mongoliya, Kamboja va hattoki Shimoliy Koreyada ham tarqalmoqdaki, ushbu kasallikning Janubiy Koreyaga ham tarqalishi koreyaliklarni ham tashvishga solmoqda. Lekin ushbu grippni davolash uchun dori-darmon yoki vaksina bo'lmasa-da, bizning qo'limizdan kelgani bu grippni tarqalishini oldini olish va undan saqlanish hisoblanadi. Joriy yilning 1-iyun oyidan boshlab Koreya Respublikasining karantin hamda hayvon va o'simliklar inspeksiyasi agentligi Koreya Respublikasiga qonunga xilof tarzda go'sht mahsulotlarini olib kirishga harakat qilgan shaxslarga 10 million won miqdorigacha jarima solishni yo'lga qo'ydi. Afrika cho'chqa grippi tarqalgan davlatlardan kelgan shaxslar qonunga xilof tarzda cho'chqa go'shtini olib kirgan holatda jarima miqdori qonunbuzarlik soniga qarab belgilanadi. Chet elliklar jarima to'lashdan bosh tortgan holatda Koreya hududiga kirishiga taqiq qo'yiladi yoki Koreyada istiqomat qilishiga chek qo'yiladi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, kalbasa, sosiska, dudlangan go'sht va boshqa go'sht mahsulotlarini ham Koreyaga olib kirish taqiqlanadi. Agarda siz ushbu mahsulotlarni olib kirayotgan bo'lsangiz, ularni bojxona deklaratsiyasida ko'rsatishni va aeroportdagi yoki portlardagi karantin nazorat xodimiga taqdim etishni unutmang. Bundan tashqari, qishloq xo'jaligi yoki hayvonlarni boqish bilan bog'liq xo'jaliklarda ishlaydigan shaxslar chet elga chiqib kelganlaridan keyin 5 kun ichida fermalar yoki hayvonlar bozorlariga bormasliklari talab etiladi. Aynan siz Koreyani ozoda tutadigan karantin xodimi hisoblanasiz. Assalomu alaykum. Koreya Adliya vazirligi 2 sentyabr kuni maksimal 5 oygacha Koreyada yashash mumkin bo'lgan imkoniyat, ya'ni uzoq muddatli fasli mehnat viza turini yangitdan ishlab chiqish haqida e'lon qildi. Dehqonchilik va baliqchilik xo'jaligida hamda mahalliy o'zini-o'zi boshqarish qo'mitalari bu yangilikni qo'llab-quvvatlayotgan bo'lib, migrantlar bilan bog'liq tashkilotlar esa bu yangilikni amalda qo'llashdan avval qayta tekshirib ko'rish kerak ekanligi haqida ta'kidlamoqda. Adliya vazirligi hozirda maksimal 90 kunlik yashash huquqini beruvchi qisqa muddatli viza, ya'ni S4 vizasini ta'sis etgan hamda amalda qo'llab kelayotgan bo'lib, bundan tashqari dehqonchilik va baliqchilik xo'jaligi sohasida yana 5 oygacha ishlash mumkin bo'lgan fasli mehnat E8 viza turiga asos solishi va shu yilning noyabr oyida parlament tasdig'idan so'ng qonun ijrosini amalga oshirishni reja qilmoqda. Adliya vazirligi dehqonchilik va baliqchilik xo'jaligida ishchilar yetishmasligi hamda ishlayotgan muhojir ishchilarni viza vaqtini uzaytirib berish haqida tinimsiz talabnomalar olganligi mazkur qonunni ishlab chiqishga sabab ekanligi haqida izoh berdi. Muhojir faslim ishchilar tizimi dehqonchilik mavsumida ishchilar yo'qligidan aziyat chekayotgan dehqonlarga oz bo'lsa-da yordam bermoqda degan fikrdadir. Lekin migrantlar bilan bog'liq tashkilotlarning izohiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu vizaga yangilik kiritish jamiyatda muzokara qilinmagan mavzu bo'lib, dehqonchilik va baliqchilik xo'jaligida ishchi yetishmasligi deya vaqtinchalik ko'z yumib bemaslahat chiqarilgan qarordir. Bu holat oqibatida muhojir ishchilarning inson huquqlari poymol etilish xavfi katta bo'lib, muhojirlar fasli ishchi tizimini boshlab qayta ko'rib chiqish kerakligini eslatmoqda. Muhojirlar fasli ishchi tizimi dehqonchilik va baliqchilik xo'jaligida ishchi yetishmaslik muammosini oz bo'lsa-da barham berayotgani haqiqat bo'lsa-da, lekin mehnat huquqlarining poymol etilishi hamda ish joylaridan qochib ketish va noqonuniylikni sonlarini ortishiga sabab bo'lmoqda. Hozirda muhojir fasli ishchilar tizimi 2015-yil asos solingan bo'lib, bu tizim orqali mamlakatga kelganlar soni bugunga qadar 10 ming kishiga yetgan. Adliya vazirligi vizani yangilab, muddatini uzaytiradigan bo'lsa, bu ko'rsatkich yana oshishi aniqdir. Bir taraflama qaror chiqarib, o'zicha uni ijro qilayotgandan ko'ra, bu tizimning salbiy oqibatlari haqida jamiyat bilan birga maslahatlashib, uni bartaraf etish choralarini ko'rish kerakdir. MNTV migrantlar bilan bog'liq xabar va hodisalar haqida tasvir hamda axborotlarni qabul qilmoqda. Axborot berishni istaganlar qo'ng'iroq qilish yoki email orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.